Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan aviakassa aviaxonadan Jahongir Jamoa. Xudo xohlasa, Sankt-Peterburg, Toshkent, Sankt-Peterburg, Urganch yo'nalishi bo'yicha aviaqatnovlarimiz ketyapti. Hurmatli yurtdoshlar, joylar yo'q, to'lgan. Bemalol murojaat qilaverasiz aviakassa xodimlariga. Без документ bo'lsanglar ham chiroyli qilib kuzatib, o'tkazib qo'yaman. Tekshirish bo'lyapti, tashlab boryapman, ko'rsatib boryapman, harakat qilib qo'limdan kelgancha полицейский larni. Просто ko'p ko'rsatmayotganim sotib qo'yadi bizni ham. O'shani hisobiga ko'rsatmayman. Biletlarni faqat telefon raqamlarimizga bog'langan holda bilet qabul qilingizlar, keyin aldanib ham qolmanglar. Bizni nomerlarimizni saqlanib qilib aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli biletlarni qo'llaringga yozib beramiz hamda o'zimiz chiroyli qilib таможня sigacha bo'lsa kuzatib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Layk bosib kengroq tarqatib qo'yinglar, подписаться tugmasini bosib qo'yingizlar. Xizmatdamiz.